Yo, what's up guys, sizlar bilan Mosha Enurchik. Bugungi videoda ajoyib karta o'ynaymiz. SK2 Herobrine degan kartani yechishga harakat qilamiz. Bu kartada maqsad Herobrinedan qochib ketib, albatta Herobrine o'ldirish. Qani unda biza boshladik. Mana o'sha kartaga ham kirib oldik. Biz qanaqadir qamoqxonadamiz. 471 91 level. Sanada nima bor? O, qilich, telefon или fakel bor ekan. Bu telefonni nimadir qilib bo'ladimi? Stop, stop, stop. Telefon qiladigan telefon deb yozib qo'yibdi, to'g'risi. Nima bu? Bitta nimadir bor ekan. Lekin buzalmaymiz. 何お前はもう死 Xullas, burgut ko'zmi? Kirki. Kirkili anaqa. Nima? Nima edi man uni? Xullas o'sha. Kirka bilan qochib keta olamizmi? Iye. Nima qilaman mana, alo. Bolalar, man nima qilish tushundim. Xullas, mani ketmon. Ha, da, esimga keldi. Mana shu ketmon bilan kravatni sindirdim. Endi mani u, da, ana shu kirka bilan sindirsak bo'lar ekan mana yerda. Vau, qayerqadir tushib ketdi. Tushib ketdik, ya'ni. Xo'p. O, chiqdik bolalar. O, IQni ko'rasizlar, chiqdik. Xo'p, bizga endi рычаг kerak, to'g'rimi? Рычаг kerak. Рычаг qachon topamiz? Nima bizga qo'limizga bitta fakel berib qo'yishgan? Kam-ku bu. Xo'p. Yemakda nimadir ko'rdim. Bu yerda manimcha kirib bo'lmasa kerak, chunki bu yer yopiq. Xo'p, bu yerda hech narsa yo'q. Mana yerdachi lyukda. Yo'qmi? Yo'q. Man cheat ishlatayotganim yo'q bola, shunchaki topa olganman. Shu yerda har bitta xonani qarab chiqishimiz kerak menimcha. Hech bola yo'q. Bu yerdachi, bu yerda ham hech narsa yo'q. Ha, bola, mani miyamga kelgan narsa bu yerda g'isht bor, to'g'rimi? G'ishtni sindira olamizmi? Yo'q. Mani bilanchi yo'q. Mani bilanchi yo'q. Nima bilan sindira olamiz bo'lmasam bola? Yo'q, mana bobomlar bitta knopka bor ekan bola, вообще zo'ra. Endi bu knopka bilan man yerda ochib chiqib ketsak bo'ladi, to'g'rimi? To'g'ri, xo'p. Hint, cloning. Bittasini ham tushunmadim, bolalar, ingliz tilini yaxshiroq o'rganishim kerak. Xo'p, men qayerdaman? Men qayerdaman? Sandiq bor oldimda. O, fakel. Rahmat kattakon fakel uchun. Xo'p, yaxshi. Endi men labirintga tushib qoldim. Fakel, a? Ah, yo'q. Yo, what the heck, sen qayerdan kelding? Yo'q, Herobrinemi bu? Yo, yo, what the fuck, bro, qoch. E, momongnikiga kirasan hozir, qoch. 1,5 ta jonim qoldi. Qoch, qoch, yo'qol, yo'qol, yo'qol. Okay, let's go. Ha, va nihoyat. Ha, yuragim bola. Fakel olib keta olmaymanmi? Mani bilanchi. Bu yoqqa qayerdan chiqaman man endi? U qanaqadir suv. Mayli. Qanaqadir suvga tushib qoldik. Vau. Hozir men tepadan nimadir bosdim, рычаг nimadir bo'lib ketdi, xullas men yoqqa tushdim bolalar. Okey, nima xidmi? Nima tugadimi? Xidmi out 18 b nima deyapti bular? Karta shu bilan tugadimi bolalar? Nima? Yo'q. IQ. IQ fit. Qanaqadir knopka ishlatamiz. Qanaqa ishlatamiz? Nima bu? A, bu yerda yo'l ochilibdi, okey. Seni traktor, o, namchi tez chiqyapman, ey, Sonicmanmi? Qaranglar, xuddi Afrosiyob bo'lib tez chiqyapman narvonga. Menimcha, mani avlodlarimda Sonic bo'lgan, yana bilmadim. Sizlarga savol, Squid Game'ning ikkinchi sezonini ko'rdinglarmi? Ko'rgan bo'lsanglar, ko'rdim deb kommentariyaga yozib ketinglar. Nima? Ha ha ha, endi sen o'lasan deydi. Baloni o'lamanmi? Ishqilib parkurdan tushib ketmayligida ishqilib. Xo'p. Ah, yaxshi, yaxshi. Sal qo'l. O, yaxshi. Okey. Hozir qo'lim terlayapti, o'zi zo'g'ib o'tyapman. Nima bu? Herobrine spam bo'lamiz hozir. Ey, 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 ey. Ketdim men. Tezroq bo'l, tezroq bo'l, tezroq bo'l. A, enangniki. Hop, o'q tugashini kutamiz. O'q tugashini kutamiz. Krisaliydi ikkita bolalar, krisaliydi endi mani kommentariyaga крыса deb yozmanglar. Kommentariyaga крыса deb yozmanglar. Iltimos qilaman sizlardan, kommentariyaga крыса deb yozmanglar. Tushungan tushundi bola, sekin ancha o'qlarni olamiz. Da. Ye, ye, telefon qat. Telefon qatyapti, o. Miya telefon qatyapti. Bola serios qotyapti telefonim, bola. Ming bor zo'r, lekin kim qilgan bu kartani, bola? iPhone 5 Pro Max o'ynamaslik kerak-ku, ey. Yo'qol bu yerdan. Yo'qol, senga joyi yo'q bu yerda. Va nihoyat kartani yutdik, bola. Yes, baby, come on, baby. Video menimcha aniq sizlar uchun qiziqarli bo'lgan, men uchun esa juda ham ajoyib va kulgili bo'ldi. Videoga like bosib, obuna bo'lib qo'yinglar. Keyingi videolargacha ko'rishguncha.